Uka, men bola o'g'risiman. Men bilan ketasan endi. 2 minutda olib kelay. Men bilan ketasan, uka. Qo'rqaman, uka. Oo, yig'lasang ham bo'lmaydi, uka. O'g'il bolaga o'xshab qaltiramay tur. Ko'zimga qara faqat. 5 minutda olib kelaman. 5 minutda nech pul? 5 minutda necha pul deysan? 500 ming bormi uyda? Ma? Ha? Bir pechat. Uyingdagilar bermasachi? Beradi. Nima deb olib chiqasan? Dada, pul bering deyman. Nimaga deydi? 500 ming ko'p-ku deydi. Bersam beraveradi indamay. Bola o'g'risiga olib chiqaman deysanmi? Yo'q. Unda meni sotib qo'ygan Una bo'lasan. demayman. Unda meni sotib qo'ygan. Una demayman. Nima deysan? Ona deyman. O'zimga 5 ming bering, lazer olaman deyman. Keyin sizga beraman. Ha, lazerni olmasdan menga berasan, ha? Xo'p. Uka, hozir 5 mingni olasan uydan. Lazer olib, kechqurun meni ko'zimga solasan, bo'ptimi? Bo'ptimi dedi. Solasan ko'zimga. Yo'q. Hazillashdim, ketaver. Opa.